Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Inshaalloh yangi loyiha, yangi ishni boshladik. Hozir mana ikkinchi qavat tepasiga mansarda qilib, uchinchi qavatga berish planida ishni boshladik. Xudo xolasa metallarimiz kelgan. Kiranda pastdan tepaga oldik. Ish boshlandi. Inshaalloh biz hozir Farg'ona viloyati Toshloqdamiz. Xudo xolasa mana shu ishimizni boshlanish jarayonini ham videoga oldik. Mana inshaalloh ramalar tayyor bo'ldi. Tunikasiga o'tdik. Tunikasini yopishni boshladik. Hozir mana atrofda polniy tarmoqlar bo'lgan. Lekin tomni ramalari tayyor bo'lgan, o'ta go'zal bo'lgan. Hurmatli kuzatuvchilar, xudo xolasa tomimiz tayyor bo'ldi. Nechalab noldan boshlagan ekan, o'sha yerda video qildik. Mana xudo xolasa tunukalarni polniy yopdik inshaalloh. Объем 800 kvadrat atrofida bor.